Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tuhmat. Qarg'ishi o'ziga qaytgan bir ayol qismatidan. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Mo'tabar xola o'choqda quymalashib yog' dog'layotgan edi. Eri Rustam aka qo'liga 500 ming olib kelib berdi. Onasi, bugun qora moling yaxshi xaridorga o'zini mehnatini halolladi. Mana 500 ming. Onasi olib qo'ygin deb qo'liga tutqazdi. Yo'q edi dasi, shuncha pulga sotdingizmi? O'zi ham juda yaxshi qora mol edi-da. Beozorgina. Mayli, o'zidan ko'paysin. Olacha deb pulni erini qo'lidan oldi. Shu mahal qaynisinisi Surayyo bilan qo'shnisi Xolida kirib kelishdi. Mehmonlarni ko'rib, o'choqni tagiga o'tinni bittasini qo'yib chiqib kutib oldi. Kelinglar, xush kelibsizlar. Marhamat deb supani ko'rsatdi. Ular bilan birma-bir so'rashib, dasturxonga urindi. Qand qurs, choy olib keldi. Qizini chaqirib, oshga undashdi. Qaynisinisi joydan qo'zg'alib, hojatga bordi. O'choqdagi yog'ni ko'rib, tagiga bitta o'tin qalab qo'ydi-da kelib o'tirdi. Ha, yanga, yog'doq qilayotganmidingiz? O'tin solib qo'ydim dedi. Ha, qizlarga ishonmayman. Chala dog'lashadi. Akangizni jig'ildolari qaynaydi. Shunga qizlarga bermayman. O'zim qilaman. Qani olinglar. Dasturxonga qaranglar dedi. Surayyo esa bu yil qizimni o'qishga qo'yapmiz, yanga dedi. Ha, yaxshi. Xush xabar-ku. Qaysi o'qishga? Medkollejga xudo xohlasa. Shunga ozroq pul qarz so'rab kelavdim dedi. Mo'tabar opani tomog'iga bir nima tiqilgandek bo'ldi. Ichida o'zimiz qizimizni o'qishga kirgizmadik. Pul yo'qligidan. Sizlarga pul berishga yo'l bo'lsin deb yuzaki kulib Surayyoxon, o'zimiz ham pul izlayapmiz. Akangiz mashinasi remontdan chiqyapti. Mashinalari buzilgandan beri ishlari bo'lmadi. Hozir ro'zg'orni bir oydan beri zo'rg'a yurityapmiz dedi. Surayyo, ha, akamni mashinalari buzildimi? Chakki bo'libdi-da. Mayli. Xijolat bo'lmang. Yana boshqadan izlaymiz dedi. Oshga ham qaramadi. Amin qilib xayrlashib ketdi. Xolida qo'shnisi ham bir narsani so'rashga chiqqan ekan, u ham tezda ketdi. Shu kuni pul butkul yodidan ko'tarildi. Keyin Sola mahallasida ma'rakaga chiqdi. Ertasiga Rustam aka onasi pulni 300 mingini bersang ustaga olib borib mashinani olib kelsam deb qoldilar. Mo'tabar opa joyida qotib qoldi. Pulni qayerga qo'yganini chir aylanib qidira boshladi. Kichik farzandida operatsiya bo'lgandi. Hamma narsa yodida turmaydi. Hozir dadasi deb izladi. Hech qayerda yo'q. O'choqqa ham bordi. G'o'za poyalardan boshqa narsa yo'q. Voy dadasi, pul yo'q dedi. Nima? Nimaga yo'q? Qayerga qo'yuvding? Kecha o'choq boshiga tashlab ketganman. Xayol bilan endi nima qilamiz dadasi? 500 ming pul edi-ya, deb boshini ushlab yig'ladi. Sen xotinni kallang ishlaydimi? Pulni ham tashlab qo'yadimi hovliga? Shuncha pulni ya dedi. Shoshmang. Kecha Surayyo kelibdilar-ku. Xolida bilan Surayyo bizdan qizini o'qishiga pul so'rab chiqqandi. Men mashinamiz remontda degandim. Shoshmang. O'choqqa kelib, yog'imga o'tin qo'ygandi. Endi topdim. Aniq Surayyo olgan dedi. Og'zinga qarab gapir. Singlimni qo'li egri emas. Men juda yaxshi bilaman. Surayyo yoshligidan g'ururli qiz edi. Hech qachon olmaydi u. Birovni narsasini olmaydi. Ahmoq, yaxshilab izla. Bu gapingni bir aytding.
ikkinchi eshitmay deb jahl ustida uyga kirdi. Mo'tabar opa qo'shnisinikiga chiqdi. Hamma narsani aytib berdi. "Voy opajon, endi nima qilasiz?" dedi. "Bilmasam. Keling, yaxshisi seningizni uyga borib, to'g'risini ayting. Insofi bo'lsa berar. Bermasa qarg'ab qaytasiz. Birovni puli birovga buyurarmidi, opajon?" dedi. Mo'tabar opa g'alati bo'ldi. Birovni pulini olib g'ururli emish, yana deb ichida yomon qaradi. "Qancha ekan o'qishi?" dedi. 500 ming berib kirgizdik. Mana endi meni qizim ham doktor bo'ladi. Kasalxonada ishlaydi. Xudo xohlasa," dedi xursandchiligidan o'ziga sig'may gapirdi. "Surayyo, o'sha kuni bizni uydan 500 ming yo'qoldi. To'g'risi akangiz g'azabda. O'zingiz olib kelib bering," dedi. "Nima? Yangajon, siz meni o'g'riga chiqaryapsizmi?" "Meniya, xudo saqlasin. Men hech qachon birovni mulkiga yomon qaramaganman. O'lay agar yangajon, akam ham mendan ko'ryaptilarmi? Meni bilmaysizlarmi qanaqaligimni?" Yangajon och o'tirsam ham o'g'irlik qilmayman deb yig'ladi. "Shu pulni kim olgan bo'lsa iloyo yaxshi kuniga buyurmasin," deb amin qilib Mo'tabar opa chiqib ketdi. Oradan bir hafta vaqt o'tdi. Qizi tandirda non pishirayotgan vaqti pulni tandirda kiyadigan choponchani cho'ntagidan topib oldi. "Oyijon, mana pullar," deb yugurib bordi. Mo'tabar opa ko'rib qotib qoldi. "Kim tashlab ketibdi ekan? Surayyomi?" deb shubhalandi. Ichida pulni ko'rib, to'g'risi quvonib ketdi. "Shubhalanganimga olib kelib qo'yib ketdimikan?" deb o'yladi. Surayyo akasi bilan yangasidan qattiq ranjidi. Mo'tabar opa ham pul topildi deb xursand bo'ldi. 7 kundan keyin Rustam aka avtohalokatga uchradi. Mashinasi bilan daraxtga borib urildi. O'sha kuni eridan ayrilib qoldi. O'sha yo'qolgan pullar qarg'ishi urdi. Yomon so'zni ham, yaxshi so'zni ham farishtalar amin der ekan. Mana endi o'zini qarg'ishi o'zini boshiga yetdi. Uch bolasini otasi, suyukli yorini qabrga qo'ydi. Surayyo kelib jigarini ko'rib adoyi tamom bo'ldi. Gina qudrati bo'lsa ham, akasini o'limi unga qattiq ta'sir qildi. Yuragi tez-tez og'rib qoldi shu kuni. Mo'tabar opa karaxt bo'lib, dod solib yig'lab qoldi. Surayyodan shu kuni yig'lab-yig'lab kechirim so'radi. "Men yomon ayolman. Men ahmoqman," deb o'zini qarg'ay ketdi. "Yaxshi yomon gapga ham farishtalar amin deydi. Shunday ekan, bilib-bilmay tilimiz bilan yomon so'z aytmaylik. Bekordan bekor, begunoh birovni qarg'amaylik. Gunoh qilishimizdan Allohim o'zi asrasin." Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat. Telefon balosi. Mas'ur opa qizini yaxshi bir oilaga kelin qilib uzatdi. Kiyovi bilan qizi anchadan beri sevishib yurishar ekan. Qudasi ham juda yaxshi insonlar ekan. Oradan 3 oylar o'tib, qudasi betob bo'lib kasalxonaga tushib qoldi. Qizi telefon qilib qoldi. "Salom alikdan so'ng, oyi, oyijon kasalxonaga tushib qoldilar. Ularni bir ko'rib qo'ying." "Ha, tuzukmi? Nima bo'ldi o'zi?" "Qon bosimlari ko'tarilibdi. Shunga kiyovingiz yotqizib keldilar." "Voy bo'y, muncha? Qon bosimi ko'tarilsa ham kasalxonaga yotib olish kerakmi? Men ham qon bosimim ko'tariladi-ku. Men uyda biroz yotsam o'tib ketadi. Muncha e'tibor talabmi deyman, qaynonang? Yo kasalxonada yotib olib, yeyishni yaxshi ko'radimikan?" "Oyi, unday demang. Axir oyijonning yoshlari siznikidan ancha ulug'ku. O'zlari juda yaxshi, axir oyijon." "Ha, qiz uzatgani tili qisiq bo'ladi qizim. Kiyov tomonni itimi, bitimi kasal bo'lsa ham qiz tomon majbur xabar olishga. Erta-indin o'tib qo'yaman o'sha oyijoningni oldiga." Shu bilan aloqa uzildi.
ana bola xayırlaşdı. Ertasi gün Mastura opa eşik qo'ng'iroqdan uyg'onib ketdi. Eşik oldida qizi yig'lab turardi. Bir ozdan so'ng kuch ortilgan mashina keldi. Kiyovi telefonda yozib olingan so'zlashuvlarni eshitayotib, xotini va qaynonasini so'zlarini ham eshitib qoladi. Meni onam hali it bilan bitga teng bo'ldimi deb xotinini yaxshi ko'rishiga ham qaramay, onasiga mehri bo'lakligi bois ayolidan ham voz kechdi. Mastura opa esa tilini tishlab qolaverdi. Tamam. Kamoliddin ijodi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.